Kabel soruşturmalarına 2023 avtomat karabka kabel satıldı. Video ile devamında görüyoruz. Adres Surxondaryo tez sarısıda. Paçka kabel. Biz probek. Barchaga yangilik salom. Sizlar bilan Surxon Media hamda Surxon Tos kanali. Bugungi videoda hamiz azonlarimiz ko'rib turibsizlar, yangi Cobalt avtomobili sotiladi 2023-yil. Salondan chiqqaniga bor yo'q 11 kun bo'lgan yangi Cobalt 2023 xullas 16-fevral kuni salondan chiqqan avtomat korobka. Ana shunaqa ranglik, ya'ni Cobalt avtomobili sotiladi. Adres Surxondaryo viloyati Sarasi yangi turmushda ekan. Mana shu garajda turgan Cobalt avtomobili. Xo'p 223 km yurgan. Bez probek yangi Cobalt olaman deganlar bo'lsa, shunday salondan chiqqan, shunday garajga kelgan bo'ldi. Endi sotiladi. Xo'p, konditsioner bor, ABS bor, motor manaki ko'rib turibsizlar, 1.5 motor, 16 klapanlik. Hamma joyi yangi, endi ko'rib turibsizlar, yangi salondan chiqqan Cobalt avtomobili. Balonlar mana 8 diskada ko'rib turibsizlar. Xo'p, manaki balon qismlari. Xo'p, mana salon ichiga ko'ramiz. Mana salon 223 km tablo. Xo'p, 223 km yurgan, ya'ni salondan kelgan uyga, xolos mana shu tarafda yurgan, mana shunday Cobalt avtomat korobka, Cobalt olaman deganlar bo'lsa, hozir narxini ham aytaman. Chiqol polik qilinmagan, o'zini polikchasi turibdi. Mana shunday holatda Cobalt avtomobili azonlacharamiz. Xo'p, oynalar ham hammasi kinopkada. Xo'p, orqa salon qismi mana ko'rishingiz mumkin. Nima aytib kamonga joylari. Xullas yangi Cobalt oladiganlar bo'lsa, marhamat. Xo'p, mana orqa tarafi hali nomer ham olinmagan, nomer ham taqilmagan. Xo'p, mana pultga, hozir bagaj qismini ham ko'rsataman. Xo'p. Mana keyin bagaj ham kengish. Xohlasangiz metan qo'ya olasiz, xohlasangiz propanni, zapaska balon, kluch, damkarat hammasi turibdi. Xullas to'lov qila olgan akalarimiz sotamiz deyapti. Xo'p, 2023 16-fevral kuni chiqqan Cobalt avtomobili 180 million avtomat korobka, ana qora rang, ya'ni mokrasotga o'xshab ketar ekan. Xullas 180 million so'm aka baho qo'yapti. Endi albatta kami bor, kelishtirib beradi. Endi 180 million degan 180 million emas, kami bor, kelishamiz. Oladiganlar bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bog'lanasizlar, telefon qilib narxini kelishasizlar. Kelin mashinada ko'rasizlar. 195 ga 65 ga 15 sakadiska balonlar qo'yilgan. Xullas holati mana shunday. Yangi pachka Cobalt avtomobili 2023 avtomat korobka. Avtomat korobka o'zi narxlar qimmat bo'ladi, pastga tumanga faralar ham bor. Mana shunday Cobalt avtomobili azonlarimiz. Narx to'g'ri kelsa, mashina kelib ko'rib, savdo qilib olasizlar, kelishtirib beradi albatta.